ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar organlarining xizmat vazifasiga oid harakatlarni buzib talqin qilishni va asossiz mishmishlarni tarqatishni oldini olish hamda qidiruvdagi shaxsni ushlashda yordam so'rash maqsadida quyidagilarni ma'lum qilamiz tasvirda aks etgan namangan shahri o'zbekiston ko'chasidagi xonadonda yashovchi 1989 yilda tug'ilgan sherzod umarov joriy yilning 1 aprel kuni soat 23:30larda namangan shahrining Bobur boburbog'idan voyaga yetmagan qizni uyiga olib borib qo'yishini aytib aldab noma'lum manzildagi xonadonga olib borib zo'rlik ishlatib nomusiga tekkan sherzod umarovning jinoyatga oid harakatlari bobur bog'i va atrof ko'chalardagi kuzatuv kameralarida aks etgan shuningdek hozirda jabrlanuvchining kiyimlari badanidagi tan jarohatlari va zo'rlik alomatlari yuzasidan tegishli sudga oid tibbiy ekspertizalar tayinlangan holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 118 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan jinoyat sodir etishda gumonlangan umarovning qo'lga olish maxsus tadbiri jarayonida oila a'zolari tomonidan xodimlarga faol qarshilik ko'rsatilishi oqibatida gumonlanuvc yashirinishga muvaffaq bo'lgan shuningdek umarov joriy yilning yigirma yettinchi mart kuni soat o'n ikkiyu o'ttizlarda namangan shahar yoshlar majmuasi yonidagi chorrahada velosipedda harakatlanib ketayotgan vaqtida vaz yigirma bir nol olti rusumli avtomashinasida harakatlanib ketayotgan ikki nafar yosh yigitlarni yo'lini to'sganliklarini bahona qilib ularni urib do'pposlab voqea joyidan yashiringan sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra fuqarolarga o'rtacha og'ir tan jarohati va yengil tan jarohati yetkazilgan mazkur holat yuzasidan ham gumonlanuvchi umarovga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 277 yuz moddasi 3 qismi b bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan ta'kidlash joizki 1989 yilda namangan shahrida tug'ilgan hozirda namangan shahri o'zbekiston ko'chasi 1 o'tish yo'li 22 uyda yashovchi umarov sherzod husniddinovich epilepsiya kasalligi bilan bog'liq shaxsiyatning chuqur buzilishi birlamchi generalizatsiyalashgan talvasa xurujlari tashxisi bilan namangan viloyati ruhiy asab kasalliklari shifoxonasi 3 majburiy davolash bo'limida

ikki ming yilda jinoyat kodeksining 104 moddasi 2 qismi v y l bandlari bilan sudlangan suratdagi fuqaro ruhiy xastaligi hamda nihoyatda tajovuzkor ekanligini inobatga olib uni uchratgan shaxslardan ehtiyot bo'lishlarini hamda darhol 102 qisqa raqamiga ya yoki yaqin atrofdagi huquq tartibot organi xodimlariga xabar berishlarinio'r